saviyasiz, aqli noqis, hattoki bir tarbiya, behayo narsalar olib chiqqandan ko'ra foydali kontent olib chiqishni maslahat beraman. Va o'sha olib chiqayotgan kontentini o'zini ota-onasi, o'zini aqli bilan ko'ra oladimi? Buzuq narsa olib chiqyapti-da, qizlarning orqasidan likkillab yoki bir 18+ narsalar olib chiqishyapti-da, o'sha narsani ota-onasining yonida ko'ra oladimi? Ko'pchilik hayotida bitta xiyonat bo'lib qolsa yoki nimagadir uchrab qolsa yoki ishidir yurishmay qolsa yoki nimasidir yo'qotsa, tushkunlikka tushib tamom bo'ladi. Yo'q, bu narsaga bizning haqqimiz yo'q. Qisqa roliklardan tashqari qisqa kinolarga ham o'tishni niyat qilyapmiz. Menga o'zimga yoqadigan rol yomon rolni yaxshi ko'raman. Yomon farzand o'sha onasini o'lgan holatini ko'rsatib berdik. Uni olib chiqish men uchun juda ham qiyin bo'ldi. Sababi nima? Onani vafot etishini tasavvur qilishni o'zi azobli hissiyot, azobli narsa. Bu ijroni olib chiqish men uchun juda ham qiyin bo'ldi va ko'plarga foydali bo'ldi, lekin meni ichimda haligacha o'sha videoni olib chiqqanimizdan keyin og'riq bor. Asosiy maqsadimiz xullas odamlarni yuzini ochib berish uchun ham eng asosiy narsa shu. Ulug'bek aka, keling, hammani qiziqtirgan savol bilan boshlasam. Birinchi savolimi, jamoa nomini nimaga aynan niqob deb nomlagansiz? Buni asosiy sabablari bormi aka? Bilasizmi, bu jamoani nomini qo'yishda to'g'risi juda ham ko'p izlanganmiz. Har xil nomlar qo'yib ko'rganmiz. Niqobda to'xtashimizning asosiy sababi hozirgi kunda 200 lamachi odamlar juda ham ko'payib bormoqda. Niqob ostida. Yoningizda kulib turib do'stman deydi, lekin orqangizdan pichoq sanchadi. Agar sevgiga keladigan bo'lsak, sevaman, o'laman, hattoki siz uchun jonimni beraman deb orqadan xiyonat qiladiganlarga ko'p uchrayapmiz. Yana bitta narsa, bu hozirgi aytganlarim salbiy tomoni edi. Endi ijobiy tomoniga keladigan bo'lsak, erkak kishi oilasiga kirdi. Onasiga mehribon o'g'il, otasining yonida ishonchini oqlaydigan haqiqiy erkak rolini, ayoliga bo'lsa vafodor turmush, mehribon er rolini o'ynaydi. Ko'chadagi muammolarini, chekayotgan aziyat, jabrlarini oilasiga olib kirmaydi. Qiynalsa ham oilasida kulib, hamma narsani yengadigan qahramon deb turadi haqiqiy erkak. Bu ham bir niqob ostida. Niqobda ma'nolariga keladigan bo'lsak, juda ham ko'p salbiy tomoni ham bor, ijobiy tomoni ham bor. Asosiy maqsadimiz xullas odamlarni yuzini ochib berish uchun ham eng asosiy narsa shu. Tushunarli, shu aynan 200 lamachi soxta odamlarni asli yuzini ochib berishni maqsad qilgansiz, ba'zi birlarini. Aynan mana shu yo'nalishda faoliyat boshlashingizga kimdir sababchi bo'lganmi yoki o'zingiz tanlaganmisiz? Blogerlik sohasiga kirib kelishimning asosiy sababi, men bundan oldin san'atda yurganman. Salkam bir 40 ta 30 tacha bir o'zimizning ijroda qo'shiqlarimiz ham bor. San'atda yurgan odam san'atdan chiqib ketish juda ham qiyin. Hobbi degan narsa bor. Bu narsa meni hobbiyim. O'zim ichimdan kechiradigan hissiyotlarni, gapira olmaydigan, kimgadir ishonib bunday o'sha gaplarni, omonat gaplarni gapira olmayman, lekin ijrolarda odamlarga yetkazib bersam, o'shandan mazza qilaman, rohatlanaman. O'shaning uchun ham shu blogerlik sohasini tanlaganman. Bu sohada ishlab men rohat qilaman. Ulug'bek aka, mana bir qancha videolaringizda har xil rollarni olib chiqqansiz, ya'ni obrazlarni. Aynan shu obrazlar orasida o'zingizga eng yoqadigani qaysi biri, qaysi obrazni o'zingiz mazza qilib ijro qilasiz? Yaxshi roldimi yoki bo'lmasa yomon roldimi? Menga o'zimga yoqadigan rol yomon rolni yaxshi ko'raman. Misol uchun salbiy, gryaz bor-ku, odamlar bunday ko'rganda nafratlanadigan rollar bo'ladi-ku, o'sha rollarni ijro qilishni yaxshi ko'raman. Lekin ko'pchilikdan izohlarga yozishadi, sizga yomon rol yemaydi, sizga yaxshi rol yarashadi, lekin yomon rolni ijro qilish qiyinroq. Yaxshi roldan ko'ra yomon rolni olib chiqib berish qiyinroq hisoblanadi. O'shaning uchun meni o'zimga qiyinroq narsalar, qiyin yo'l yoqadi ko'proq. Yana bitta savol kelibdi. Tomoshabinlarga yoqqan, lekin o'zingiz eng ijro tomonlama qiynalib rol ijro qilgan shu videolar orasidan qaysi biri? Yaqinda olib chiqqanimiz Kechikkan mehr degan video olib chiqdik. Onani o'lgan holatini, yomon farzand o'sha onasini o'lgan holatini ko'rsatib berdik. Uni olib chiqish men uchun juda ham qiyin bo'ldi. Sababi nima? Onani vafot etishini tasavvur qilishni o'zi azobli hissiyot, azobli narsa. Bu ijroni olib chiqish men uchun juda ham qiyin bo'ldi va
Ko'plarga foydali bo'ldi, lekin meni ichimda haligacha o'sha videoni olib chiqqanimizdan keyin og'riq bor. Shu kabi ideyalarni qayerdan olasiz? Shu videolaringizdagi ideyalarni ko'pi hayotiymi? Ideyalarga keladigan bo'lsa, ideya hayotimiz o'zi ideyadan iborat. Misol, ko'pchilikni kuzataman, ideya topishda juda ham qiynalishadi. Ideya relsdan, kitobdan, ko'chadagi oshna og'aynidan, xizmatda yurgan paytim o'shdagi holatlardan, insonlarning suhbatidan olaman. Sizga eng katta saboq bo'lgan va yanada katta o'sishga majbur qilgan biron bir hayotiy yoki sinovli voqea bo'lganmi? Ijod tomonlama meni o'sishimga keladigan narsa, o'sishimga sabab bo'ladigan narsa. Yo'q, ijod tomonlama emas, hayotda ko'p holatlar bo'lgan, meni o'sishimga sabab bo'ladigan, bu hayotda mendan foydalanmoqchi bo'lganlar juda ham ko'p bo'lgan. Misol, yonimda rol o'ynab, orqamdan ish qilgan odamlar juda ham ko'p bo'lgan. Meni o'zim shiorim bor. Shior emas, nima desa bo'ladi? Hayotda o'zimga to'xtab qolmasligimga bo'ladigan sabab deydi-ku, ko'pchilik mana dushmanlaridan yoki unga yomonlik qilsa, o'ch olishga qiziqadi ko'pchilik. O'sha insondan o'ch olaman, shunda meni qalbim taskin topadi, rohatlanaman. Bilasizmi, men o'zi shunaqa insonman. Birov menga yomonlik qiladigan bo'lsa, meni yomon ko'rsa yoki qanday desam, gryaz hayotimda ish qiladigan bo'lsa, men to'xtab qolmayman. Men yanada rivojlanishga harakat qilaman. Dushmanlarni eng azoblaydigan, sizga yomonlik qiladigan insonlarni eng azoblaydigan narsa sizni rivojlanishingiz. Agar siz hayotda rivojlanishdan to'xtamasangiz, ularni eng og'riqli nuqtasiga yo'l topgan bo'lasiz. Ko'pchilik hayotida bitta xiyonat bo'lib qolsa yoki nimagadir uchrab qolsa yoki ishidir yurishmay qolsa yoki nimasidir yo'qotsa, tushkunlikka tushib tamom bo'ladi. Yo'q, bu narsaga bizning haqqimiz yo'q. Ayniqsa biz erkak kishimiz. Oila boshining haqqi yo'q, hattoki o'smir yigitning ham haqqi yo'q. Nimaga? Erkak kishining mas'uliyati bor, vazifasi bor. Uni orqasida unga ishongan odamlar bor. Ota-onasi u bolani umid bilan katta qilyapti. Ne maqsadlar bilan uni misol uchun o'qitdi, tarbiyaladi, kiyintirdi. O'zi uxlamasa ham bor sharoitini qilib berdi. Erkak kishining to'xtashga haqqi yo'q. U ota-onasining ishonchini oqlash kerak. Ertaga uylanadi. Ayolini ishonchini oqlash kerak. Farzandli bo'lgandan keyin farzandiga kumir, qahramon bo'lish kerak. Tushunyapsizmi? Bu yerda erkak kishining to'xtashga umuman haqqi yo'q. Bir kuzatuvchi savol bergan ekan, ijoddan tashqari nima ish qilasiz? Asosiy sohangiz nima o'zi? Ijoddan tashqari asosiy daromadim. Mana asosiy daromadim o'zi aslida men hayotda videograf va fotografman. Bu meni 10 yildan oshiqli hunarim. Va bu hunarni yaxshi ko'raman va meni hayotda yetishmoqchi bo'lgan narsalarimga mana shu hunarim orqali yetishganman. Niqob jamoasi kelajakda yana nimalar qilishi mumkin? Yo'nalishga keladigan bo'lsak, biz hali to'g'risini aytaman, o'zimiz yo'nalishimizni topdik deb hisoblamayman. Chunki niqobni boya tushuntirdim, boshidan aytdim, niqobni vazifasi juda ham ko'p. Keng tarmoqli yo'nalish bu. Misol uchun, bu zamonaviy yo'nalishga ham tushib ketadi, eskiligiga ham tushib ketadi. Misol uchun, do'stlik temasiga ham, oilaviy temalarga ham, misol uchun, hozirgi kunda ko'rayotgan, siz kuzatayotgan har qanday yo'nalishga bizning yo'nalish tushib ketadi. Yumor yo'nalishiga ham tushib ketadi. Shuning uchun biz hozirgi kunda haqiqiy o'zimiz yo'nalishimizni topdik deb hisoblamayman. Niqobning maqsadlari juda ham ko'p. Maqsadimizga keladigan bo'lsak, inshaalloh biza qisqa roliklardan tashqari qisqa kinolarga ham o'tishni niyat qilamiz. Xudo xolasa mana YouTube ham ochib oldik. Undan tashqari mana Instagramimizga rivojlantirish uchun harakatlar boshladik. Maqsadimiz ko'p. Avvalambor bizani kuzatayotgan tomoshabinlar qo'llab tursa, bizga ruhlantirib tursa, nima desa bo'ladi? Motivatsiya deydi-ku. Motivatsiya qanaqa bo'ladi? Ular bizga o'sha xatolarimizni aytib tursa, kamchiliklarimizni to'g'rilashimizga yordam bersa, ishlashdan to'xtamaymiz. Ijodkor inson shunaqa-da, ozgina rag'batlantirish eshitib turish kerak. Shunda u ruhlanadi. Xudo xolasa maqsadlar juda ham ko'p. Aytsam to'g'risi, sanoq oxiri yo'q. Iloji boricha bilasizmi? Saviyasiz, aqli noqis, hattoki bir tarbiya, behayo narsalar olib chiqqandan ko'ra foydali kontent olib chiqishni maslahat beraman. O'sha bema'ni buzuq narsalarni olib chiqayotgan blogerlar ertaga ona bo'lmasmikan? Ertaga ota bo'lmasmikan? Ertaga o'zini farzandlariga o'sha olib chiqayotgan rolikini ko'rsata oladimi? Birinchi o'rinda inson
kontent yaratishdan oldin o'ziga maqsad qo'yish kerak. U foydalimi yoki zararlimi? Va o'sha olib chiqayotgan kontentini o'zini ota-onasi, o'zini ahli bilan ko'ra oladimi? Shu narsaga ahamiyat berish kerak. Buzuq narsa olib chiqyapti-da, qizlarning orqasidan likillab yoki bir 18+ narsalar olib chiqishyapti-da, o'sha narsani ota-onasining yonida ko'ra oladimi? Yo'q, ular mana miyadan u narsani chiqarib tashlashgan. Maqsad to'lka ko'tarilish va odamlarga mashhurlikni bunday ko'rsatib berish. Odam unaqa bo'lmaydi. Biz aytayapman sizga, har bitta qo'ygan narsamizga javob beramiz. Har bitta insonni minutini o'g'irlayotganimiz uchun javob beramiz. O'shaning uchun ham iloji boricha saviyali narsa olib chiqishga harakat qilish kerak. Meni misol uchun million odam kuzatmasin. Meni ham maqsadim shu. 100 ta odam kuzatsa ham ularga men foydali narsa yetkazib berish. To'g'ri, biz nima derdi, ilm tomonlama ko'rsatib bermayapmiz. Misol uchun asosan oilaviy muammolarni olib chiqamiz va ona, ota bilan bo'layotgan muomalalar, aka-ukaning oqibatini ko'rsatishga harakat qilamiz. Maqsadimiz nima? Insonlarning o'rtasidagi mehrni kuchaytirish. Ayollarning eriga bo'lgan e'tibor, erkaklarning ayollarga bo'lgan e'tibori va farzandlarning ota-onaning o'rni, farzandlar bilan ota-onaning o'rtasidagi o'rinni ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Mayli ko'p odam kuzatmasin, mayli kam odam kuzatsin, lekin foydali narsa kuzatsin. Agar mashhurlikka qiziqadigan bo'lsak, biz allaqachon o'sha saviyasiz, yumor yoki bachkana yo'nalish tanlab ijod qilgan bo'lardik. Menga juda ham ko'pchilik aytadi, nega siz ani prikolli narsalar olib chiqmaysiz? Men u narsani o'zimga erk ko'rmayman. To'g'ri, ozgina kulgili va nima derdi, bachkana bo'lib ketmaydigan darajada olib chiqamiz. Lekin ma'nosiz, buzuq narsa olib chiqishdan qaytarilganmiz. Niqob jamoasini kuzatayotgan qadrdonlar, biz ijodni endi boshladik. Bizani qo'llab-quvvatlasanglar, shunga yarasha harakatimiz ham kuchayib boraveradi. Agar o'zingizlarni qiziqtirgan savol yoki videolar haqida fikringlar bo'ladigan bo'lsa, izohda o'zingizlarning fikringlarni yozib qoldiringlar. Biz har bittasini o'qib chiqamiz va inobatga olib, yanada yaxshiroq va yanada foydaliroq narsa olib chiqishga harakat qilamiz. Hammalarga rahmat, salomat bo'linglar.